Oilada bo'ladigan urush janjallar inson hayotiga nuqta qo'yilishi uchun sabab bo'la olmaydi. O'z erining o'limini yuqoridagi sabablar bilan oqlashga urinayotgan ayol bir necha marta erini o'ldirishga uringan. Bu harakatlari samara bermagach, ayol ukasidan yordam so'ragan. Ukasi esa pochchasini bolta bilan o'ldirgan. Opaning bunday qabih niyati bugun opa ukani sud kursisidan joy egallashiga sabab bo'ldi. Urinishlar kor qilmagan janjallardan bezor bo'lgan ayol Toshkent shahrida istiqomat qiluvchi ukasiga kelib, ushbu masalani o'zi hal qilib berishini iltimos qiladi. Opasining taklifi bo'yicha yetib kelgan uka opasini uyida bir necha kun yashab, pochchasini o'ldirish uchun qulay paytni kutadi. Rejaga ko'ra, 17 sentyabr 23 yil soat 3:30 da Ataka Sekpayevning topshirig'iga asosan Qurbonovning uxlab yotganligini to'liq ishonch hosil qilgach, uning tashqarisida uyning tashqarisida oldindan tayyorlab qo'yilgan yerbosh sapi uzunligi 65 sm bo'lgan qo'shaloq bolta bilan Qurbonbayevning o'z uyida uxlab yotgani holatida majlis ahvolidan foydalanib, yuz va jag qismlariga bir necha marotaba urib, o'ta shafqatsizlik bilan og'ir tan jarohati yetkazib, javobgarlikni og'irlashtiradigan holatda Qurbonovni qasddan o'ldirgan. Suddan Jasidbayeva muhabbat yo'ldoshimdagi Jinoyat kodeksi 28.97 moddasining 1 qismi bilan Jinoyat kodeksining 57 moddasi qo'llanilib, 7 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Ataka Qumanda Quranboyevichga 97 moddasining 2 qismining B, C bandlari bilan 17 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazoni umumiy tartibli qonuniy tashkil belgilansin.